Bugungi kunda yuk transport vositalari ishtirokida turli xil ko'ngilsiz holatlar uchrab turibdi. Bunda yo'l transport hodisalarining oldini olish hamda ayrim tajribasiz haydovchilarga nazariy va amaliy tushunchalar berish maqsadida mas'ul xodimga yuzlanamiz. Dar haqiqat yo'l transport hodisalari bo'yicha hozir haydovchilar tomonidan yuk avtomobillari ishtirokida yo'l transport hodisalari sodir bo'lmoqda. Ushbu holatlarning oldini olish maqsadida barcha haydovchilarga amaliy va nazariy tushunchalar berib o'tamiz. Transport vositasini boshqarishdan oldin haydovchi uning texnik sozligini, albatta haydovchi o'ziga kerakli bo'lgan me'yoriy hujjatlarni, ularning borligini albatta tekshirib ko'rishi va shunga ishonch hosil qilishi shart bo'ladi. Shu bilan bir qatorda yuk avtomobillari haydovchilari o'zi boshqarayotgan yuk avtomobillarining texnik tavsifnomasini to'liq bilishlari shart. Harakatni boshlashdan oldin albatta haydovchi xavfsizlik kamarlarini taqishni unutmasligi kerak. Qo'zg'alishdan oldin esa orqani ko'rsatuvchi yon oynalarga qarab boshqa yo'l harakati ishtirokchilariga avariya holatini keltirib chiqarmasligini, to'sqinlik tug'dirmasligini, shu bilan bir qatorda boshqa transport vositalari haydovchilariga xavf tug'dirmasliklarini ishonch hosil qilgan holda yo'lga burilish chiroqlarini, ya'ni chap burilish chiroqlarini yoqib, sekin harakatlanib chiqishlariga ruxsat beriladi. Avtomobilni boshqarishda albatta tik nishabliklar yo'llarimizda bilasiz uchrab qolishi mumkin. Tik balandliklar uchrab qolishi mumkin. Xavfli burilishlar, shu bilan bir qatorda muzli yo'llar, sirpanchiq, yaxmalak yo'llar chiqib qolishi mumkin. Bunday yo'llar chiqib qolganda transport vositalarining haydovchilari albatta eng avvalo eng pastki uzatma, ya'ni boshqacha aytganda tezlikni kamaytirib, pastki uzatmaga olishlari kerak bo'ladi. Va yo'lning mana shu javobgarligini 2-3 hissa talab qiluvchi yo'lning qismini, xavfli qismini, demak, sekinlik bilan, astalik bilan, demak, kesib o'tishlariga harakat qilishlari kerak bo'ladi. Ba'zi bir joylarda mana shu haydovchilarimiz, yuk avtomobillari haydovchilari asosan aholi yashamaydigan joylarda harakatlanishda, haydovchilar tili bilan aytganimizda trassalar deb aytamiz, trassalarda harakatlanishda chetki chap bo'lagini egallab harakatlanishga harakat qilishadi. Lekin bu qoidalarimizda aytib qo'yilgan. Qoidalarimizda chetki chap bo'lagini egallash uchun 3,5 tonnadan ortiq bo'lgan yuk avtomobillari haydovchilari faqatgina chapga burilish uchun, qayrilib olish uchun yoki quvib o'tish uchun chiqishlariga ruxsat beriladi degan bobini esimizdan chiqarmasligimiz kerak. Bunda albatta bu talablarni bajarmaganliklari uchun yo'l harakati xavfsizliklari xodimlari tomonidan haydovchilarimizga ma'muriy javobgarlik jarimalari qo'llanilishiga sabab bo'ladi. Shu bilan bir qatorda yuk avtomobillarini tirkama bilan yoki tirkamasiz harakatlanish holatlari bor. Agar yuk avtomashinasi tirkama bilan harakatlanayotgan bo'lsa, qoidalarimizda demak, o'ziga yarasha tezliklar belgilab qo'yilgan. Harakatlanish tezligi agar mavzumizni oladigan bo'lsak, mana shu harakatlanish tezligida aytib qo'yilganki, tirkamasiz yuk avtomobillari uning vazni 3,5 tonnadan ortiq bo'lsa, tezlik 80 km/soatdan oshirmasligi kerak. Agar shu yuk avtomashinasi tirkama bilan harakatlanayotgan bo'lsa, uning tezligi qoidamizda 70 km/soatda harakatlanishlarini belgilab qo'yilgan. Aholi gavjum joylarda hozirgi kunda qoidamizga demak 60 km/soatda harakatlanishga ruxsat berilgan talablar kiritildi. Harakat vaqtida yo'lda biror xavf yoki to'siq paydo bo'lganda haydovchilar birinchi navbatda tezlikni pasaytirishlari va shu to'siqni xavfsiz aylanib o'tish holatini, choralarini ko'rgan holda, shu bilan bir qatorda o'zidan orqada kelayotgan transport vositalari haydovchilariga shu to'siqni xavfsiz aylanib o'tish holatini ta'minlagan holda iloji boricha boshqalarga ham foydalari tegishlari uchun, demak, boshqalarga ham yordam qilgan holda aylanib o'tish choralarini ko'rish holatlarini ko'rishlari shart bo'ladi. Respublikamizning davon qismlarida harakatlanishda transport vositalari shinalarining protektor tishlarini va bosimini tekshirib, sirpanchiq va muzli yo'llarda kunduzgi va tungi vaqtlarda yetarlicha ko'rinmaslik sharoitlari va ob-havo sharoitlaridan kelib chiqqan holda yo'l qoplamasining nam bo'lgan holatlarini hisobga olib, transport vositasini mumkin qadar pastki uzatmada va xavfsiz tezlikni tanlagan holda harakatlanish davomida yuk avtomobillarini boshqarib ketayotgan haydovchi harakat davomida uning ish vaqti 4 soat va 4,5 soat vaqtdan oshmasligi va dam olish vaqti esa kamida 45 daqiqadan 60 daqiqagacha bo'lishi va bunday harakat yo'ldan tashqarida
yoki transport vositalarining to'xtab turish va dam olish uchun mo'ljallangan joylarida amalga oshirilishi kerak. Hozirgi kunda respublikamizda yuk avtomobillarining to'la vazni 40 tonna bo'lishi va uzunligi tirkama bilan 20 metrdan, balandligi esa yuk bilan yoki yuksiz 4 metrdan, kengligi esa 255 santimetrdan 260 santimetrgacha belgilab qo'yilganligini va yuk avtomobillarining protektor tishlarining qoldiq chuqurligi hozirgi kunda 1 mm'dan kam bo'lmasligi va harakatlanish davomida transport vositasining texnik sozligini doimo nazorat qilib borishlarini ham eslatib o'tamiz. Barcha haydovchilardan shuni yodda tutishlarini so'rab qolamizki, dovon yo'llarida harakatlanganda transport vositasini tog'li yo'llarining tik nishablik joylarida harakat davomida tormoz tizimining sekinlatish qurilmasidan foydalanib va blokirovkaga qarshi tizimning ishga tushganligini unutmasliklarini, transport vositasidagi qulay shart-sharoitlardan unumli foydalangan holda boshqarishlarini so'raymiz. Aks holda tormoz yo'lining o'sishi va yo'l bilan shinalarning tishlashish koeffitsiyentining kamayishi, transport vositasining turg'unligi yo'qolishi sababli yo'ldan chiqib ketishi yoki yo'nalishni yo'qotishi hamda ag'darilib ketish holatlari ilmiy manbalarda o'z isbotini topgan. Hurmatli haydovchi, yo'l harakati qoidalariga amal qiling. Chunki sizni uyda oilangiz kutmoqda.